Sizning soch to'kilishi, farzandsizlik, husnbuzarlar, bosh og'rig'i kabi muammolar qiynayaptimi? Demak, juda katta ehtimol bilan tushkunlik, ya'ni stress holatidasiz. Assalomu alaykum. Salomatlikning qaynoq saboqlarini e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Oramizda chipslarni sevib iste'mol qiladiganlar juda ko'p. Chipslar esa dunyoda zararli deb sanaladigan 8 ta mahsulot guruhiga kiritilgan. Nima uchun deysizmi? Unda mana bu videoni kuzating. Barchamiz oq nonni sevib iste'mol qilamiz. Ammo dilingizni biroz xira qilayotganimizdan afsusdamiz. Bilasizmi, yuqori glikemik indeks aynan oq non glyukozani tezda organizmdan chiqarishga qodir ekanligini anglatadi. Bu esa qonda shakar darajasining keskin oshishiga olib keladi. Oq nonda ko'proq kaloriya bo'lmasa-da, shakar darajasini oshirishi mumkin bo'lgan tozalangan uglevodlarni o'z ichiga oladi. Natijada tanada ortiqcha glyukoza to'planadi. Shu sababli vazn ortadi. Ushbu mahsulot ayniqsa 50 yoshdan oshgan ayollarda depressiyaga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari, ratsionda oq nonning mavjudligi kayfiyatning o'zgarishi va charchoqning sababi hisoblanadi. Aynan oziq-ovqatlar ham tushkunlik holatini keltirib chiqarishini bilganmidingiz? Shu kabi ma'lumotlarni esa mutaxassisdan tinglaymiz. Stress bu zo'riqish. Nerv sistemasining zo'riqish natijasida kelib chiqadigan holat. Stressga asosiy sabab bo'ladigan vositalardan biri insonning sabrsizligi yoki qaysi bir imkoniyatlarning cheklanganligi yoki qattiq bir qo'rquv, qorong'idan kichkina bolalarning qo'rqishi, jonzotlardan qo'rquv, qattiq qo'rquv, hayajon natijasida stress kelib chiqqanda organizmda juda ham katta o'zgarishlarga olib kelinadi. Nevroz, psixoz degan holatlar bo'ladi. Noinfeksion kasallik bor. Ikkilamchi qandli diabet ikkinchi tipi qattiq zo'riqish natijasida hamda noto'g'ri ovqatlanish natijasida kelib chiqadigan kasallik. Oxirgi yillarda mana koronavirus infeksiyasi tarqalganda, koronavirus infeksiyasi tashxisi qo'yilgan paytda stressga tushib qoldi juda ko'pchilik. O'sha stressga tushib qolgan natijasida qonda qand miqdori oshib ketadi. Qayta-qayta stressga tushishi kasallikning yuzaga kelishiga sabab bo'ldi. Bemorlarimiz mana shu holatda qandli diabet 2-tipiga chalinishdi. Juda ko'pchiliklarimizda nevroz kuzatildi. Stressning asosiy sababi men o'zim bu shaxsiy fikrim insonning sabrini yo'qligi. Ruhiy zo'riqqan vaqtda organizmda tomirlarni torayish yuzaga keladi. Tomirlarning qayta-qayta torayishi qonda xolesterin miqdorini oshib ketishi, o'sha ruhiy zo'riqish stress natijasida organizmda xafaqon kasalligi, ya'ni gipertoniya kasalligini rivojlanishiga sabab bo'ladi. Ruhi joyida bo'lmagandan keyin qilayotgan ishini boshqara olmaydi. Ruhiy holati tinch bo'lmagandan keyin ish kayfiyatini to'liq bajara olmaydi. Har bitta kasallikning asl sababi o'zi stress hisoblanadi. Oshqozon yallig'lanishi, oshqozon osti bezi yara kasalliklari, 12 barmoqchalik kasalliklarga moyil bo'lgan shaxslarda zo'riqish natijasida shu kasalliklarning rivojlanishi kuzatiladi. Stressning asosiy sababi insonni o'zi nimani xohlasa, o'shanga erishiladi. Ko'proq ayollarimiz stressga tushadi. Xayollaringizni boshqarib olasiz, fikrlaringizni yig'ishtirib olasiz, ish shukr qilib olasiz. To'g'ri fikrlagan paytida stress bo'lmaydi. Qattiq stress natijasida bolada boshqa kasallik kelib chiqishi mumkin. Afsuski, shahrimizda shunaqa holatlar bor. Opalari, akalari bolani qo'rqitgan,
o'shaning natijasida bolada qand diabeti birinchi tipga kelib chiqqan. Bu ham o'sha ruhiyatni zo'riqishi stress natijasiga kelib chiqqan kasallik. Asabiylashib bolani emizsa ham ana shu asabiylashish bolaga o'tib bola bezovta bo'ladi. Asab tolalar tiklanmaydi. Asabiylashmaganda insonlarimizning o'rtacha umr davomiyligi 71 yoki 74 yosh emas, undan da ko'p bo'lishi mumkin edi. Stres holatiga tushgan bemorlar o'zlari stressdan deb o'ylashmaydi, o'zlarini xatosini tan olishmaydi, bilishmaydi, kasallik sabab bo'ldi deb o'ylashadi. Aslida u kasallikni kuchaytirishga sababchi bo'ladi stress. Undan tashqari o'sha aytgan 12 barmoq chakera kasalligi, oshqozon chakera kasalligi yoki qandli diabet kasalligi yoki nevrozlar shu kasalliklarga sabab bo'ladi. Nafas qisishlar bo'ladi. Asabdan gapirolmay nafas qisib qoladigan bemorlarimiz bo'ladi. Bugungi kunda ayollarimiz o'rtasida ko'proq. Ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamda ko'proq. Yurtimiz tinch holatda, chinarli holat. Shu holatda boqimanda bo'lib yashayotgan insonlar mana shu stress holatida. Stress holati insonlarda ko'p kasallikka sabab bo'lishi mumkin. Shunday bo'lmasligi uchun har bir insonning o'zidagi o'zini ichki boshqaruv orqali bu holatdan qutulishi mumkin. Sog'ligingizni o'zingiz asrang, chunki sog'ligingiz o'z qo'lingizda. Xotirjamlik sog'ligingizni kafolatlay oluvchi kuchdir. Ko'rsatuvimizni foydali tavsiya bilan yakunlaymiz. Har kuni hayotingizda sodir bo'lgan 3ta yaxshi ishni yozib qo'yishni odat qiling. Agar shu ishni doimiy qilsangiz, hayotingizda faqat yaxshi narsalarga e'tibor bera boshlaysiz. Bu esa baxtga olib boruvchi eng qisqa yo'ldir. Tavsiya bizdan, xulosa va harakat esa o'zingizdan. Salomat bo'ling.